Nemislar Короче, man shunchaki naushnik ishlataman. Обычный, беспроводной. Man naushniklarni har doim chap yoniga yo'qolib jonima deyadi. Bular hammasini toza, ichidagilar просто almashtiryapman. Chap yoniga yo'qolib jonima deyadi, endi qarang. O'ng yoni bor, chap yoni yo'q. Bundan o'ng yoni bor, chap yon yo'q. O'ng yon bor, chap yon yo'q. Bilinmadi nima uchun jonima deydi. Yana endi 5-marta zakaz qilib. Bilinmadi, короче. Hozir tushirib berdim, sindirdim, sidinani tushdi. Shu, tushunma. Sidinani ya o'zim relsini tushdi, orqa oldiga oqdim. Suvga oqdim, shu sindi. Hamma bilinmadi nima uchundir. Birisini zakaz etdim, meni ichida brakованный chiqqan bu. O yaxshi ishlatilmagan qudan ishlamaydi ham, ichida produktligini ko'rdim. Bilinmadi nima uchundir, chap yon taraf ketaveradi, ketaveradi.